70 minglik mashinani 8,5 mingga olasizlarmi? Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bu videoyimizda 6 ta mashinani talashib olib ketadigan narxda qo'yib yuboraman. Bismillahir rohmanir rohim. Mana birinchi bo'lib Captiva'mizdan boshlaymiz. Captiva 2, yili 2012-yil, 130 ming kilometr yurgan ekan. Bitta mana shu крыло sida краска si bor, bo'ldi, qolgan joyi top-toza. Состояние si вообще ideal ekan. Narxini 8000 dollarga qo'yib yuboramiz. Keyingi Captiva'miz ham 2012-yil, bitta kapotida пятно si bor, 260 ming kilometr yurgan, gazlari bilan tayyor. Buni ham 8000 dollarga bera olamiz. Mana keyingi mashinamizni vaqtida 70 ming, 80 ming sotilgan Toyota Avalon mashinamiz. Yili 2007-yil, 2007-yil chiqqan funksiyalarni qarang, qulayliklarni. Обдув, обогрев lari bor, круиз контроль, multimedia, сиденья lari электронный. Egalari to'rtta yangi ballonni qo'yib, climate monitorni qo'yib, наворот lar ham qilib qo'ygan ekanlar. Bu mashinani haydagan odamlarni o'zi ham ancha munchasi kasal bo'lib qoladi, yurishlari, ходовой lari bo'yicha. Американский versiyasi. Bu mashinadan ham sanoqli chiqqan. Narxini 8500 dollarga bera olamiz. Mana keyingi mashinamiz 1,5 атмосферный motorli Monza mashinamiz, 2023-yil, 53 ming kilometr yurgan, краска lari 100% top toza, 13 700 dollarga bera olamiz. Mana shu mashinani legenda deb narxini ham oshirib yuborishuvdi. 2014-yil Nexia 2miz, 1.6 Dons motor, 260 ming kilometr yurgan, mashina шумка li qilib qo'yilgan, metan gazlari bilan, narxini 3500 dollarga beramiz. Mana мокрый rangda Sparkimiz, avtomat коробка, yili 2021-yil, 130 ming kilometr yurgan, наворот li qilib qo'yilgan, propan gazlargacha ham bor ekan. Mana bunaqa lidarlar ham qo'yib qo'ygan ekanlar. Mashinamizni narxi 6700 dollar. Mana ko'pchilik yurtdoshimiz bizani qo'llab-quvvatlab, layklar bosib, yaxshi izohlar qoldirishyapti. И bizadan kelib, bizaga ishonib, kelib mashinamizni olib, baraka topib, duo qilib haydab yurishibdi. И bu narsani biz e'tiborsiz qoldirmaymiz. Ishonchinglarni oqlashda davom etamiz. Nima deymiz? Bosamiz. Mustang Auto eng ishonchli hamkor.